Assalomu alaykum, yurtdoshlar, qadrdonlar, hammalaring yaxshimisizlar? 7 sotiydan iborat bo'lgan teplitsamiz bitta, xudo xohlasa, qilib berdik. Farg'ona viloyati Marg'ilon shahriga judayam chiroyli chiqdi. Mana bu yerda лоток lari bilan chiroyli holatda qilib berdik. Narxini 7,5 milliondan qilib berdik. Teplitsani ramani o'zini salafanini torttirish oladi. Xo'sh, bu joyda oyoqlari 220 bo'ldi. O'rtasini aylanishi 6 metr bo'ldi. Qadrdonlar, ko'rishlaring mumkin, judayam chiroyli holatda bo'ldi. Mana лоток lari bilan suv ketishga debganmiz buni. Лоток larni ham chiroyli holatda o'rnatib berdik. Ko'rishlaring mumkin, judayam baquvvat. Сварщик akalarimiz ham 30 yillik tajribaga ega yoshi katta akalarimiz qildi. Kantaylarni ko'rsatib qo'yaymi? Kantaylarni ham o'zi boltada ursangiz ham chiqmaydigan qilib yuboradi. Juda ham chiroyli holatda bo'ldi, akalar. Jicha otda tushyapti, qanaqa ko'rinyapti? Qanaqa emas, kimda kim shunaqa xizmatlar qilgizmoqchi bo'lsa, marhamat qilib pastga nomerlar qo'yaveramiz. Bemalol telefon qilishlaring mumkin. Xudo xohlasa, chiroyli holatda teplitsalarni qurib bitkazib beramiz. Qilib berdik. 6 metrdan nimamiz tushdi, arkalarimiz tushdi. Qali salqinroqdan ko'rsatib beraman. Chiroyli holatda mana bitkazib berdik. Xudo xohlasa, ertaga salafanchilar tushadi bu yerga. Baquvvatligiga javob beramiz, xudo xohlasa. Mana tarnovlarimiz juda ham chiroyli, baquvvat holatda kattasidan qilib qo'yib berdik. Oyoqlari mana стойка lari 220 bo'ldi. Baland holatda. O'rtasini balandligi 420 bo'ldi, qadrdonlar. Hosildorliklari bilan mana 3 qator hosildorlikni baquvvat qilib ushlaydigan стойка larni qo'ydik. Shadalarni ham 3 qator qo'ydik, mana ko'rib turibsizlar. Xudo xohlasa, buni tagiga endi atrofiga beton quyadi, 30 ga 20 qilib beton quyib qo'ysa, baquvvatligi yana ham oshadi. Mana hozirgi holatda qilt etmaydigan bo'lib bo'ldi. Kantaylarni ko'ringlar, mana сварщик larimizni kantaylarini ko'ringlar. Kantayni mana qilib qo'yadi. O'z ishini ustalari, mutaxassislari qiladi. Bu nimani, teplitsani. Kantaylar endi hozir qanaqa ko'rinyapti bilmadim. Ko'rishlaring mumkin. Juda ham a'lo holatda. Pastga nomer qo'yamiz. Butun respublika bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Akalar, ukalar, teplitsalarni qurib bitkazib beramiz. Bir narsalarni aytib o'tay, akalar. 1 sotik, 2 sotiklik teplitsalar qimmat bo'ladi. Sababiki, birinchidan qoplamaydi. Qoplaydi, yaqinroq bo'lsa qoplaydi. Qimmat bo'ladi. 1 sotiklik teplitsalarga material ko'p ketadi. Material ko'p ketadi. Buni o'zi teplitsa quradiganlar hammasi biladi. Qancha teplitsani sotigi ko'paygan sari arzonroq qilib beramiz. Masalan, 1 sotik, 2 sotikliklarga qimmatroq baho aytamiz. Masalan, mana shuni 7,5 milliondan qildik, 1 sotigini. Agar 1 sotiklik teplitsa bo'lsa, 9 million qilamiz. Yo 8 million qilamiz, masofasiga qarab. Shunaqa gaplar. Endi klientlarga 1 sotikni qimmat aytsak, nimaga qimmat aytyapsiz deydi. Chunki 1 sotikda alinaqasi ko'payib ketib qoladi. Xizmatlarimiz butun respublika bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Qirg'izistonlarga ham o'taveramiz. Qirg'iziston respublikasiga ham shunaqa teplitsalarni juda ham chiroyli qilib qurib beramiz. Tushunmagan, teplitsaga tushunmagan akalarga dehqonlarni topib, dehqonlarimiz bor. Ularni o'zlarini suhbatlarini birga ko'rishtirib qo'yamiz, suhbatlashishadi. Shunaqa gaplar juda ham go'zal holatda qurildi mana. O'zim ham, akalar, xursand bo'lib ketaman. Qayta bir ish qilsam, juda ham chiroyli, mustahkam chiqsa xursand bo'laman, to'g'risi. Shu bilan mana xudo xohlasa bitta ukamiz qurdirdi buni. Ukamizni bola chaqasi ham mana shu yerdan foydalanadi, xudo xohlasa. Uzoq yillar bizga duo qiladi, usta akalarimizga duo qiladi. Shu yerdan daromad topadi, bola chaqasiga yegizadi, to'y qiladi. Oshganiga haj safarlariga boradi, xudo xohlasa. Biz yaxshi niyatdamiz, xudo xohlasa chiroyli holatda ishlarini qurib bitkazib beramiz. Bundan tashqari tom, навес, konteyner mahsulotidan nimaki ish bo'lsa qilib beramiz. Akalar, pastga nomerlar qo'yamiz. Доставка lari ichida bo'ladi. Barcha konteyner mahsulotlari o'zimizdan bo'ladi. Xudo xohlasa, teplisalarni juda ham chiroyli holatda qurib beramiz. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar.